Birinchi mijozimga 0 dan 100 mingta obunachi, 160 millionta prosmotrlar soni va savdoni 3 barobarga oshirdim. Ikkinchi mijozimga 50 mingta obunachi, millionlab prosmotrlar va savdolarni 5 barobarga oshirdim. Ushbu videoda qanday qilib bunday natijaga erishganimizni tahlil qilib ko'rsataman. Videoni oxirigacha ko'rsangiz sovg'alar kutyapti. Boshladik. Assalomu alaykum. Ismim Shohruxxo'ja Talipov. 9 yillik xalqaro tajribaga ega marketolog va Javob marketing agentligining asoschisiman. Ko'pchilik tadbirkorlarda bitta muammo bor: savdo tushib ketishi. Aynan shu sabab bugun sizga ijtimoiy tarmoqlar orqali biznesda daromadni ko'tarish uchun 3 qadamli strategiyamni ko'rsataman. Ana motivatorlarga o'xshab quruq gap bo'lib qolmasligi uchun har bitta aytilgan gapni ikkita mijozimni misolida ko'rsataman. Bu video kimga foydali bo'ladi? Birinchisi, biznes egasi ijtimoiy tarmoqlar orqali daromad oshirishni bilib olasiz. Ikkinchisi, marketing sohasida ishlaydiganlar mijozga haqiqiy natija beradigan xizmat ko'rsatishni o'rganasiz. 3 qadamli strategiya nima? Strategiya o'zi maqsadga erishish uchun qilish kerak bo'lgan harakatlarni ketma-ketligi. Bizning misolda bunday harakatlar 3 qadamga bo'linadi. Aynan shu 3 qadam orqali mijozlarimga o'rtacha 3-5 barobarga savdoni oshiraman. Birinchi qadam kuchli taklif tayyorlash. Mijozga haqiqatdan ham qiymat beradigan va sizni boshqa raqobatchilardan ajratib turadigan taklif berish. Ikkinchi qadam ijtimoiy tarmoqlar uchun kontent reja tayyorlash. Ya'ni videolar uchun ideya, ssenariy, syomka jarayonlarini rejalashtirish. Uchinchi qadam reklama uchun qo'shimcha instrumentlardan foydalanish. Instagram, Facebook target, Telegramda reklama, blogerlarda reklama berish. Endi har bitta qadamni chuqurroq misollar bilan ko'rib chiqamiz. Agar siz neft, tilla yoki shunga o'xshagan noyob va monopoliya sohada faoliyat yuritmaydigan bo'lsangiz, men aniq bilaman, sizda 100% raqobatchilaringiz bor. Raqobatchilar odatda nima qiladi? To'g'ri, doim narx tushiradi. Agar siz ham bu o'yinda ishtirok etadigan bo'lsangiz, oxir oqibat u ham, siz ham bankrotlikka uchraysizlar. O'shaning uchun bizga bunday yo'l to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ham biz mijoz rad eta olmaydigan kuchli taklif tayyorlaymiz. Kuchli taklif qanday bo'lishini mijozlarim misolida ko'rsataman. Mariya kelin liboslari saloniga keladigan kelinlar shunchaki kelin ko'ylak olmaydi, balki barcha muammolarga tayyor yechim oladi. Ya'ni salonda kelin ko'ylakdan tashqari aksessuar, tufli, makiyaj, prichoska, hattoki kuyov cho'pon ham bir joyda hammasi bor. Kelin keladi, hamma yugur muammolariga yechimni oladi, ketadi. Buning uchun qo'shimcha to'lov yo'q, barcha to'lovlar o'sha prokat narxining ichiga kiritilgan. Xuddi shu mantiq bilan ikkinchi mijozimda ham kuchli taklif bor. iCom kompyuter texnika sotadigan do'kon shunchaki kompyuter sotmaydi, balki kompyuterxona ochmoqchi bo'lgan mijozlarga tayyor yechim beriladi. Mijoz do'konga keladi, tayyor taxlab qo'yilgan kompyuterlarni ishlatib ko'radi, o'ziga yoqqanini tanlaydi. Bunga qo'shimcha mebel, internet, sech, o'yinlar, hattoki podключ remont ham qilib beriladi. Ya'ni kompyuterxona ochmoqchi bo'lgan mijoz kompyuter emas, tayyor yechimni olib ketadi. Endi o'ylab ko'ring, siz biznesingizda shunchaki mahsulot sotasizmi yoki mijozingizga tayyor yechim berasizmi? Agar birinchi variant bo'lsa, yomon xabarlarim bor. Ikkinchi qadam nima edi? To'g'ri, kontent reja. Ko'pchilik kontent deganni noto'g'ri tushunadi. Kontent o'zi internetdagi barcha ma'lumotlar, matn, video, rasm bular hammasi kontent deyiladi. Lekin nimaga biznesga kontent reja kerak? Shuncha yil marketing sohasida ishlab bitta narsani tushundim. Agar sizning biznesingiz internetda bo'lmasa, tez orada bu biznes yovib ketadi. Shuning uchun hozirgi kunda Instagram, Facebook, Telegram, YouTube, hattoki TikTok bu tanlov emas, bu zaruriyat. Lekin shunchaki videolar chiqarsangiz yetarli emas. Chiqarayotgan videolaringizni mantig'i, rejasi bo'lishi kerak. Men kontentni 3 ta turga bo'laman. Birinchisi qiziqtiruvchi kontent. Bunday kontent orqali siz millionlab prosmotrlar qilasiz. Odatda bu ko'ngilochar, trend, yumorli videolar. Ikkinchisi mutaxassis kontent. Bunday videolar orqali ishonch paydo bo'ladi. Odamlar siz rostdan mutaxassisligingizni ko'rib tan oladi. Uchinchi, sotuvchi kontent. Bunday videolarda siz mahsulotingiz afzalligini to'g'ridan to'g'ri ko'rsatasiz. Aynan shu joyda sotuv boshlanadi. Eng muhim narsa shundaki, agar shu 3 xil turdagi kontentdan bittasi bo'lmasa, natija bo'lmaydi. Faqat qiziqtiruvchi kontent bo'lsa, ishonch yo'q. Faqat mutaxassis kontent bo'lsa, savdo yo'q. Faqat sotuv kontent bo'lsa, odamlar tez zerikib qochib ketadi. Quruq gap bo'lmasligi uchun 2-3 ta misollarni ko'ramiz. Birinchi bir qiziqtiruvchi kontentdan misollarni ko'ramiz. Tak, bu videomiz YouTube'da 41 millionta prosmotr yig'gan ekan. Oddiy video, oddiy montaj, 41 millionta prosmotr. Yana bitta videoni ko'ramiz. Tak, bu 3 millionta prosmotr yig'gan ekan. Yaxshi ahamiyat ber, boshqa qoraga ahamiyat berma. Bu ham o'sha payt trend bo'lgan edi, xuddi biri do'konga o'g'irlik tushgandek qilib et berilyapti. Oxirgacha odam ko'radi-da, oxirida
To'chda bo'ladi, nima qilib turgan? Anaqa reklamasi bo'ladi. Endi yordam so'rab ko'rsating deb turib, biroq xatolar. Salonni reklamasi bo'ladi. O'zim boraman dedi, ko'p qo'ydi. Nimadir o'g'irlayotgandek qilib. Asfaltda bu, gapga solib. Kelin libos kerak menga. Qizuv o'sha payt uchun original bo'lgan, yengil bo'lgan, odamlar xo'rjam ko'rardi. Bu ham qiziqtiruvchi kontent hisoblanadi. Kompyuter tezroq ishlash uchun top 3 ta lifehack berilyapti. Kompyuter tez ishlash uchun top 3 ta lifehack. Birinchi yo'li Windows R bosasiz, %, va Shuni ko'rsangiz, kompyuteringiz tezroq ishlaydi. MGR yozamiz va Enter. Shu ikkitasini tanlaysiz. Endi mutaxassis kontentda misol. Tak, bu videomiz 465 mingta prosmotr yig'gan ekan. Ahamiyat bering, mutaxassis kontentlar har doim qiziqtiruvchi kontent qalaganda kamroq prosmotr yig'adi. Va bu normal hisoblanadi. Bu yerda zagruskaga kirib, daxlisini parametrini tanlaymiz. Chisto protsessor degan. Bu yerda ham любой kompyuter qotmasligi uchun mana nima qilish kerakligini ko'rsatildi. Ya'ni bu yerda mijoz o'zini mutaxassisligini, kompyuterni yaxshi tushunishini ko'rsatib beryapti. Bu ham mutaxassis video, lekin juda ham katta prosmotr yig'gan va sababini tushuntirib o'taman. Tak, odatda foydali videolarda qiziqtiruvchilik kamroq bo'ladi. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotlar beriladi. Bu yerda biz aynan boshini o'zida ssenka qilganmiz. Ya'ni rol o'ynayapti, ikkita odam bor, ya'ni qiynalib olmaganlar bo'lyapti deb turib, bu yerdan mijozimiz to'g'ri yo'lga ko'rsatyaptilar. Qizuv boshlaganmiz, xuddi qiziqtiruvchi videodagi, keyin bu yerda sразу mutaxassislik ma'lumotni qo'shib o'rganamiz. Ya'ni bu yerda уже gibrid bo'lyapti. Natijani ko'rsangiz bo'ladi, 4 million ortiq prosmotr. Sotuvchi kontentda ikkita misol, 304 mingta prosmotr yig'ilgan. To'g'ridan-to'g'ri qo'yinga ko'rsatilyapti. Chiroyli qilib turib, Mirandi to'yxonasida, to'yxona emas, restoranda olingan edi. O'zining merimi joyi bor qilar. O'sha syomka qilingan edi. To'g'ridan-to'g'ri qo'yinga ko'rsatilyapti, chiroyli qilib ko'rsatilyapti, bo'ldi. Hech qanaqa qo'shimcha narsasi yo'q. Va ikkinchi mijozimniki ko'rish uchun rul sotilyapti ekan. Logitechga. Bu yerda ham to'g'ridan-to'g'ri mahsulot ko'rsatilyapti. Yo'q, qo'shimcha ma'lumot berilyapti. Nagli reklama. Qiziqtiruvchi kontent millionlab prosmotrlar yig'ib turib, ko'p odamlarning ahamiyatini jalb qiladi. Bundan keyin mutaxassis kontent chiqarasiz va rostdan ham siz shu temada tushunishingizni ko'rsatasiz va bundan keyin ishonch paydo bo'ladi. Va oxirida sotuv kontent bilan mahsulotingizni to'g'ridan-to'g'ri nagli ko'rsatib turib, sotuv qilishni boshlaysiz. Strategiyamizning oxirgi 3-qadamiga keldik. Qo'shimcha reklama instrumentlari. Siz kuchli taklif tayyorladingiz, kontent reja tuzdingiz, hattoki videolar olishni boshladingiz. Ishoning, agar hammasini to'g'ri qiladigan bo'lsangiz, shuni o'zida 1-2 barobar daromadingizni oshirasiz. Lekin biznesda qoida bor. Hech qachon to'xtash mumkin emas. Doimiy o'sish bo'lishi kerak. Agar o'sish bo'lmasa, biznes o'ladi. Aynan shu sabab doimiy o'sish bo'lishi uchun pullik reklamadan foydalanishni boshlaymiz. Eng tez natija beradiganlari bu Instagram va Facebookda target reklama. Target reklama qanaqa ishlaydi? Misol uchun bir kunda 20 ta odam sizga murojaat qiladi. Har bitta murojaatning narxi o'rtacha 50 sent. Umumiy bir kunda $10 sarf qilasiz. O'sha 20 ta murojaatdan hatto bittasi sotsangiz, sizni hamma rasxotingiz qoplanadi. Qolgan 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi murojaatda sizga qo'shimcha daromad olib keladi. Yana mijozlarning misolini ko'ramiz. Xo'p, o'rtacha mijozlarim ish boshlayotganda oyiga $50-100 sarf qilinadi targetga. Ya'ni ishga tushib olish uchun. Uje оборотlarni yig'ganimizdan keyin ko'proq murojaatlar bilan ishlashga kuchliga yetgandan keyin, yangi xodimlar olgandan keyin o'rtacha oyiga $500-800 gacha sarf qilamiz. Eshitilish bo'yicha katta summa, lekin eng zo'r joyi o'sha targetga sarf qilingan pul o'rtacha 5-10 barobar qaytib keladi. Ya'ni siz $500 sarf qilsangiz, hammasini to'g'ri qilgan bo'lsangiz, $5000 daromad qilasiz. Qaytarib o'taman, boshlanish uchun bir oyiga $50-100 ham yetadi. Sekin-sekin keyin yo'liga tushirib olasiz. Umid qilamanki, ushbu olingan ma'lumotlardan to'g'ri foydalanasiz va tez orada natija qilishni boshlaysiz va biznesingizda marketing orqali daromad 3-5 barobarga oshadi. Endi boshida va'da qilingan sovg'alarga o'tamiz. Birinchi sovg'a biznes egalari uchun. Agar sizni hozirgi kunda ishlab turgan biznesingiz bo'lsa va unda marketing orqali daromadni oshirmoqchi bo'lsangiz, bepul konsultatsiyamga yoziling. Konsultatsiya davomida siz bilan hozirgi kunda marketingda qilinayotgan ishlarni ko'rib chiqamiz. Qanaqa kamchiliklar bor, qanaqa xatolar bor va eng muhimi o'sish uchun nuqtalarni aniqlaymiz. Konsultatsiya onlayn formatda bo'lib o'tadi. Buning uchun siz videoni tagida qoldirilgan havolaga kiring va so'rovnomani to'liq to'ldiring. To'liq so'rovnomani to'ldirgandan keyin men o'zim shaxsan aloqaga qaytib chiqaman. Ikkinchi sovg'a, marketing sohasiga qiziqadiganlar uchun. Instamoney deb nomlangan 32 ta darsdan iborat bo'lgan to'liq kursimni chegirma narxida atigi 499 ming so'mga sizga
beraman. Kursning asl narxi 3 million so'm. Va bu kursda siz o'zi nimani o'rganasiz? Instagramda daromad qilishning barcha yo'llarini, Instagramda millionlab prosmotr yig'adigan kontent qilish sirlari, Instagramda jonli obunachi yig'ish strategiyalarini barchasini 32 dars orqali o'rganasiz. Buning uchun videoning tagidagi ikkinchi havolaga kiring va admin bilan bog'laning. Va albatta, marketing va biznes haqida ko'proq foydali ma'lumot olish uchun obuna bo'ling. Ko'rishguncha.